Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Buzruk bloger YouTube kanalimga xush kelibsiz. ChatGPT.com klaviatura tugmalari darsligi. Kirish. Ushbu darslikda ChatGPT.com saytidan tez va samarali professional foydalanish uchun eng muhim klaviatura tugmalari bilan tanishamiz. Har bir tugma sizga vaqtni tejash, interfeysda tez harakatlanish imkoniyatlaridan maksimal foydalanishga yordam beradi. Asosiy tugmalar: Tab, javoblar oralig'ida kiritish maydoniga o'tish. Shift plus Tab, oldingi elementga qaytish. Ctrl plus key, chatdagi havolani tez kiritish uchun ishlatiladi. Ba'zi interfeyslarda mavjud. Ctrl plus Shift plus C, kod blokini nusxalash. Ctrl plus Enter, yangi chat ochish yoki mavjud matn yuborish ba'zi brauzerlardan. Ctrl plus Slash, yordam tugmalar ro'yxatini chaqirish ChatGPT interfeysidan. Escape, har qanday ochiq oynani modal yopish. Open Chrome, yuqoriga. Oldinga yuborilgan xabaringizni qayta tahrirlash. Ctrl plus Z, matn maydonida so'nggi amalni bekor qilish. Ctrl Y, bekor qilingan amalni tiklash.